Aliyev Rossiyaning sulh haqidagi taklifini rad etadi. Rossiya Federatsiyasi qo'shinlari Ukraina hududini tark etishi kerak. Shundan keyingina vaqtinchalik sulh boshlanadi. Bu haqda Ukraina prezidenti devoni rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyak aytib o'tdi. U Rossiya tomonidan e'lon qilingan sulhni 200lamachilik deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina Rossiya kabi xorijiy hududga hujum qilmaydi va tinch aholini o'ldirmaydi. Ukraina o'z hududida faqat ishg'olchi armiya a'zolarini yo'q qiladi. Rossiya Federatsiyasi bosib olingan hududlarni tark etishi kerak. Shundan keyingina u vaqtinchalik sulhni boshladi. 200lamachilikni o'zingga ishlat, deydi Podolyak. Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibi Aleksey Donilovga ko'ra, Ukraina Rossiya bilan Rojdestvo sulhi bo'yicha hech qanday muzokara olib bormaydi. Rus qo'shinlari Ukraina hududini tark etishi kerak. Keling, amaliy tilda gaplashaylik va ular bu sulhni kimga qilmoqdalar? O'zimizgami oddiy yechimi bor? Ular chamadonlarni olib, axlatlarni olib Rossiyaga ketishadi. Nuqta. Ular bilan muzokaralar olib borilmayapti, dedi Danilov. Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibining ta'kidlashicha, Ukraina o'z tuprog'iga o'zi to'g'ri deb bilgan ishni qiladi. Eslatib o'tamiz, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin mudofaa vaziri Sergey Shoyguga 6-yanvar kuni Moskva vaqti bilan 12:00 dan 7-yanvar kuni soat 24:00 ga qadar Ukrainadagi barcha o'zaro to'qnashuv chizig'i bo'ylab o't ochishni to'xtatish rejimini joriy etishni buyurdi. U Ukrainani ham Rojdestvo bayramida o't ochishni to'xtatishga chaqirgan.